Aytasiz, yaxlit 500,000 ga chopamiz, do'stlar. Bugungi to'yimiz 15-marra solimlari. Borasiz, bir sarka 200 ming so'm, qaytasiz, yaxlit 500,000 solib olasiz, polvonlar. Ambulans kelyapti, ambulans. Ajdar nomli otlari bilan yuqori marramizga bir sarka, bir gilam, bir par ko'rpaga marra qilgan polvonimiz Andijon terma jamoa komanda kapitani Abdulazizxon polvon. Akmal polvon, oxirigacha mahkam bo'lasan. Hali mahkam bordi. Bordi. Yana qora ko'zdi. Pastki marramiz, polvon, aziz do'stlar, Farg'ona Oq Bilol, Akmal polvon, Namangan Chust, Sokin Baliq, Dilshod hoji akamizni qora ko'z nomli otlari bilan otimizni ham, polvonimizni ham ikkinchi marrasi. Bir sarka 200 ming so'mga marra qildi. Marrani oshtirib qo'ying, aytib qo'ying, yomon uryapti. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p.